Saturn qimorni to'xtatdi. Assalomu alaykum, O'zbekiston. Saturnda shu vaqtgacha eng katta xatosi bor edi, internetga qadam qo'ygandan keyin. Bitta xatoga yo'l qo'ygan. Ko'pchilik yaxshi ko'rishi mumkin, lekin ba'zi birlarga juda ham bu nuqson bilan ko'rinadi. Chunki bu narsa xuddi xalqni aldab foydalanayotganday tuyulardi-da. Mani 1,5 yil ichida men 1 million 400 mingdan oshiq auditoriya yig'irdim. O'rta Osiyo meni tanidi. Oktagon ligada nomer 1 медийный боец bo'ldim. Yaxshimi yomonmi, shuncha yurtimda O'zbekiston bayrog'ini osmon uzra ko'tardim. Bor kuchim bilan harakat qildim. Va oxirgi boyimda tushunarsiz vaziyat bo'ldi. Balkim shu qarorni oldinroq chiqarganimda shunaqa ish bo'lmasmidi?